Hammaga salom, negr bolalar, qishloqlar, qalaysizlar? Bugun biz 001 uzdan faktlar olamiz. Xeroni o'ldiramiz. Ana haqiqiy Xero. Ой, не-не-не-не. Ой, да. Assalomu alaykum, Xero aka. Nima kerak edi, intervyu olmayman. Intervyu olasan-da endi. Olmayman, tushundingmi? Sen pochog'oliga olmayman. Isming nima, Xero aka? Aytmayman. Ayt deyapman, intervyu. Ay, mayli, mayli, mayli. Meni ismim Behruz. Seni isming Behruz. Ismini bildinglarmi? Behruz. Yana qanaqa savoling bor, pachoq? Sen nechinchi maktabda va nechinchi sinfda o'qiysan? Voy, yaramas, mayli. 45-maktabning 5 B sinfi. P sinfi. B sinfi, kalla. Mayli, yana qanaqa faktlaring bor, pachoq? Hozir sen nechaga kirding, yaramas? Shuni ham aytishim kerakmi? Albatta. Obunachilaringni kallasi yo'qmi? 5-sinf necha yoshda bo'ladi, pachoq? 12. Ay, uraverma. O'zi mana ustolchaga qanday o'tirgizib qo'yding, voydod. Mayli, senga qaysi futbol komanda yoqadi? Va-ha-ha-ha. Mayli, menga Barsa yoqadi. Bugungi El Clasico'ni ko'ringlar, bolalar. Real. Va senga o'zlardan qaysi yoqadi? Abduqodir yoqadi, ammo lekin tupurdim basharasiga. Abbos yoqadi, deyam. Yana qanaqa savoling bor, pachoq? Senga oilada necha kishilar? 5 kishi, nima edi? Yaxshi. Pachog'ali. Men voy, qochishim kerak. Qoch. Ha. Ya, voydod, qoch. Ah, ah. Pachoq. Yo, urma, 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 urma. Seni YouTube'ga kelishing kimdan boshlandi? Короче, o'zimdan-da. Mayli, yolg'on aytmayman. Do'stimdan boshlangan. Ana men bo'lganman. Pachoq. Mayli, yana qanaqa savol? Ey, yo'qolib tur, ey, yo'qol. Bosishmi? Demayman, bosim, mayli. O'zimga ham obuna bo'lib qo'yinglar, xayr o'zidan. Xayr, uz 01. Obuna bo'lib qo'yinglar. Shu bilan video tugadimi, pachoq? Nima tugaydi, yaramas? Tugamaydi hozir. Voydo. Nima, yana gaplaring bormi, pachoq? Sevgan taoming nima? Osh. Osh. Yana bormi? Manti. Yana bormi? Yo'q, qolmadi. Bor. Hoppa, charchab ketdim. Skinimni ham o'zgartirib qo'yibsan, pachoq. Men qishloqmanmi senga? Ha? Qishloqsan. Yo'q, senni qara. Xo'sh, sen qanaqa telefon ishlatasan, Nafijon? Shuni ham aytishim kerakmi? Albatta. iPhone'da. Yo, ma. Nima deb yozding? Yo, mayo, nima bu? iPhone ishlatasanmi? Tamam, iPhone ishlat. Eng zo'r telefon bu iPhone. Yo'q. Qanaqasiga? Samsung eng zo'ri, falokat. Samsung yaxshi, ammo lekin iPhone'ga yetolmaydi. Men ismim BMW. Menga ham BMW. Coca-Cola'mi, Pepsi'mi? Pepsi. Nima? Nike'mi, Adidas'mi? Adidas. Keyin Men mujikman, mujik emasman. Sen o'zi qiz bolasan, o'g'il bolasan. Ey, skinimga qaramasdan, yana ben zonadan chiqib ketaman. Pashol. Hozir u osmonga uchib ketdi. Hammaga xayr, sizlar bilan like. Короче, xayr.